Endi bu tomoniga o'tamiz, manzarani ko'rish uchun. Mana o'zi qatnovlar bo'lyapti, lekin aynan hali ochilish marosimi bo'lmasa-da, lekin qatnov bo'lyapti. O'zbekistonimizda har bir kuni barakali. Ana endi bu tomonni tomosha qiling hoji aka. Ana, oho, mana deb. Bular ko'rib ko'ziz quvona. Yashang. Obod yurtda yashash baxt va hammasi. Dunyomiz tinch bo'lsin. Ana. Hoji akamiz tilak bildiryapti. Mana qatlar avjida. Yo'laklarni kengligini aytmaysizmi piyodalar uchun yo'lakni? Bu nima uchun kengishroq bo'lganini aytaymi? Odamlar mana shu yerdan atroflarda tomosha qilish uchun. Oqdaryoning suvlari abadiy oqsin, xalqqa xizmat qilsin. Baraka toping. Xudo umringizdan baraka toping. Bundan qancha odam foydalanadi? Oho, ob hayot. Qancha odam foydalanadi? Ko'm-ko'kligini qarang. Manzarani ko'ryapsizmi to'qayzorlarda? Bizga Shveysariya nima kerak? Shveysariyaga odashgan odam bor ha. Ha. Shveysariyaga odashgan odam bor ha. Hoji aka maza qilyapsizmi yo'qmi? Juda ob-havoni qarang. Voh. Bunday o'zgarishlarga qarang yurtimizdagi. Voh. Mana qarang, qatnovni ko'ryapsizmi, qatnovni? Ana. Yashading Ishtixon deb yaring. Ha. Yashasin Ishtixonimiz. O'zbekistonimiz. Gullab yashayversin yana ham. Shu ikki daryo orasi yanqol. Xudo barakasini bersin el yurtimizga. Yashang, rahmat. Ondan qarangdi bular. Hoji aka, ko'p yashang. Rosa mazza bo'ldi tomosha. Juda ham yaxshi. Odam bahri dili yeriydi. Ketgisi kelmaydi odamni. Ketgisi kelmaydi. Yomg'irda tagida yurish mazzada. Quyosh batareyalari. Ha, mana. Oh. Quyosh batareyalarini. Kechqurun kelsangiz yo'q, yoriq bo'ladi. Ha. Ana ketdik bo'lmasa. Salomatlik bo'lsin.